Assalomu alaykum, xormang. Bugun havo zo'r, quyoshli kun, kayfiyatlar ko'tarilgan. Va aynan bugun biz Chorsuda joylashgan temirchilar ustalari, rastalar joylashgan bozorcha oldidamiz. Hozir ular bilan zo'r suhbat o'tkazamiz, to'g'rimi? To'g'ri, bizga juda qiziq. O'zi siz temirdan nimadir yasab ko'rganmisiz? Temirmi, mismi? Yo'q, biz yoshligimda o'sha taxtadan biz yasaganmiz, o'sha har xil qayiqchalarni yasardik yoshligimizda. Temirdanchi, alyuminiy. Temirdan men nima? Xokandoz. Yasaganmisiz? Yasaganmi? Demak bilasiz. Ozgina xabaringiz bor. Xabarim bor. Demak, sizga savol berish osonroq bo'ladi, chunki men umuman hech nima tushunmayman bu sohada. Qani ketdik? Ketdik. Ey, rahmat. Assalomu alaykum dada xormang. Alaykum assalom. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Nechidan ishni boshlab oldingiz? Xudo xolisa 8 dan boshlab oldik ishni. Siz necha yillik o'zingiz mana shu temirchi deyiladimi bu kasb o'zi? Miskarlik deyiladi bu mana. 50 yildan beri. Dada necha yoshsiz? 66 yosh. Bu ota kasbmi? Ota kasb bizga-da. Mana endi otamiz ham shu kunlarda bo'lgan. Endi o'zimiz ham, mana endi bizga farzandlarimiz ham shunday kunlarda bo'ladi. Qatta yasaladi dada bular? Mashta yasaladimi yo faqat sotasmi bu yerda? Yo, bu yerda yasaymiz ham, sotamiz ham. Qani yasaladigan ustaxona shu yerda emasmi? Shu yerda mana yo'q. Keling birga kiraylik bo'lmasa, undo ko'rsating. Hozir endi bizga aziz do'stlar olov yoqib, qanaqa ishlab chiqarish jarayonini ko'rsatib berishadi. Rustam aka, siz ham birga ishlaysizmi shu yerda? Ha, mana ustozim bular. Shogirdlar ko'p turadi bu akamizda. Shogirdlar ko'p. Mana endi mana ma'lumotni o'shlanadi. Bizda olovda qaysi metalga olov kerak bo'ladi deb aytdingiz shu yerda. Kelgan shogirdlaringizga nima deysiz? Eng avvalo shogirdlaringiz qanaqa miskar bo'lish uchun o'zida qanaqa xususiyatlarga ega bo'lish kerak edi? O'zini ehtiyot qilish kerak. Halol bo'lish kerak. Yaxshi ketyaptimi bozorimi? Ha, yaxshi ketyapti. Endi hayot kechirish uchun sizlarga o'xshab mana shukr qilib, kayfiyati a'lo bo'lib yurish uchun insonlarga nima yetishmaydi? Sabr qilsa bo'ldi, sabr qilsa hammasi yaxshi bo'ladi. Muomalani shirin qilib, yaxshi desa. Kayfiyatlaringiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz qanaqasiz? Yomon emas. Nechida uyg'ondingiz bugun? Bugun xudo xolasa ertalab yolg'on gapirib 7 da. Hamma narsani o'zingiz qilasiz, tushunkalar hammasini. Endi hammasi nima uchun qisman qilinadi? Necha yildan beri mana shu ishda ishlayapsiz? Ha, 30 yil bo'ldi. Sizni kayfiyatingiz nima ko'taradi? Mani kayfiyatim tinchlik, xalqimiz yaxshi yashashi. Sizni hayotingizdagi eng baxtli kun? Shu ishga chiqqan kunim baxtli kun. Siz nima ish qilasiz? Chaqlash, sumka, temir, qamas. Biz ustanovkachimiz. Masalan, nimalarni ustanovka qilasiz? Slev, ruba, uchastkalarga o'rnatib beramiz. Necha yildan beri shu ishda? 15 yildan beri. O'qiysanmi yoki o'qiyman? Qayerda o'qiysiz? Maktab. Necha yildasiz? 10-chi. Mana shunaqa talantingiz bor ekan, necha yildan beri shu? Qachon o'rgangansiz? Yoshligimdan beri kelaman. 3 yildan beri endi ishlayapman. Ishda kayfiyatlaringizni nima ko'taradi? Hamma narsa. Ichkarida nima? Ichkarida dodamlar o'tirishdi. Kiramizmi bir? Oho! Bu yig'ib qo'ygan ekanmiz u hamma antikvarlarini dada. Endi hozir ma'mula o'zi ishlatilmay ketgani. Ishlatiladi, hozir ham shu yerda bor. Ularning talabgorlari menimcha o'sha antikvar narsalarni yaxshi ko'radigan insonlar bo'lsa kerak. Inaki bir xillar ma'mula kasini yig'adi. O'sha kolleksiyalar. Kolleksiyalar bor. Mana hatto ma'mula shomonlar bor. Oho! Mana eng chiroylarini bekitib qo'yibdilar dada. Dada o'zingiz yasagan narsalardan to'g'risi bahra olib o'tirsangiz kerak. O'zimiz xursand bo'lamiz yasagandan keyin. Siz ham san'atkorsiz-da, bir ijod mahsulida bu ham. Albatta. Musiqani yaxshi ko'rasizmi? Albatta, kim yomon ko'radi musiqani? Qanaqa musiqalarni yaxshi ko'rib tinglaysiz ish jarayonida? Balkim yoqar. Kamoliddin Rahimov bilan Sheralilar. Eski qo'shiqlardan qaysi biri? Endi hammasi ham yaxshisini eshitamiz-da. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan Seni kulishlaring holim so'rashlaring. Mana bu gerb qarang-da, mana bu gerbimizni chiroyli qilib chiqarilganini. Shuni ham o'zingiz yasaganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Ajoyib ekan lekin, rosa chiroyli ekan. Qiyin-da mehnatingiz, hamma mehnat o'ziga yarasha mashaqqat kelgan-yu, lekin sizikida baribir o'zining nozik tomonlari ko'p. Va shu mehnatingizdan topadigan mablag'ingizga rozi bo'lasizmi? Albatta, albatta, Xudoga shukr, rozi bo'lamiz. Ashlar bilan uyni bolachaqa uylantirdik, joylantirdik, hammasidan qutuldik mana. Ismoil aka, bularni doda deyishga uyalvonman, chunki 65 taman deganlar bilan ko'rishishlari yosh ko'rinar ekan. Sizni ham kayfiyatingiz doimo shunaqa zo'r bo'lsin. Xormang. Kirish mumkinmi? Yaxshimisiz?
Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi misiz? Rahmat. Har kuni sizlarda qanaqa? Nechida uyg'onasiz? Do'konni nechida ochasiz? Vaqtli shu 8da hozir qish paytida. Yozda 6da ochamiz. Nimaki isib ketadi deb biz temir buyumlarni istaymiz. Qayerda qizdirasiz? Mana bitta u orqada o'chog'im bor. Ko'mirni qizdirib, temirlarni qizdirib, har xil shaklga keltiramiz. Asosan yasaydigan narsangiz nima? Bizda zakaz nima bo'lsa o'shani qilib beramiz. Temir buyumlar ustasi biz. Sizchi? Men bu yigitni do'stman. Kelib bir pas suhbatlashib o'tiraman. Yoshligingizda qaysi kasb bilan shug'langansiz yoki o'zi kasb bo'yicha kimsiz? Haydovchi bo'lganman. Necha yildan beri? 44 yildan beri. Endi hozir pensiyada biz. Siz necha yildan beri kasbingizda? Mana ota buvam shu ishni qilganda, avloddan avlodga o'tib kelyapti bu. Hatto onamizni otasi ham temirchi bo'lgan. Hamma temirchilar. Ay, onasini adasi ham temirchi bo'lgan. Zani qonimizda ham temir zarrachalari bordi. Sizning kayfiyatingiz nima ko'taradi ish davomida? Sizlarga o'xshagan odamlar kelib tursa, kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi. Sizning kayfiyatingiz nima ko'taradi? Mani kayfiyatim mana kelib do'stim bilan bir roz suhbatlashganimda juda kayfiyatim ko'tariladi. Mashinada ketayotganingizda yoki ish davomida qo'shiqlar ham tinglaysizlarmi? Xalaqit qiladi. O'tirgan bemalol paytda eshitsa bo'ladi. Bemalol bo'lgan paytda qanaqa qo'shiqlar tinglaysizlar? Kamoliddin Rahimov eshitamiz. Kamoliddin Rahimovning qaysi qo'shiqlari yoqadi sizlarga ko'proq? Mana Maftun quli, nasihat ashulalari bor. Boshqa bir hozirgi yoshlarga nihoyatda juda ham yaxshi nasihatlar ushlar. Agar shunga qarab hayot yurursa, hech qachon hayotida adashmaydi. Maftun quli aytadi: "Odam yaratilmish balandu past, pastli. Aqlli, fikrli, onli va esli. Dunyo davronida ochiq tut qo'ling, davr sendan ketar, davron to'xtamas." Mana shunga ahamiyat qilsa odamlar juda yaxshi hayot bo'ladi. Hammaga yaxshi hayot bo'ladi. Biz endi yoshlar hozirgi davrni ko'rganmiz, sizlar o'tgan davrni ham ko'rgansizlar-da. Masalan, o'tgan davrga qaraganda, masalan, yoshlardagi xulq-atvormi, qanaqadir o'zgarish bo'ldimi? O'sha davrlarda, masalan, balkim dodam aytganlaridek, mehr-oqibat ko'proq edimi yoki qanaqa edi o'zi oldinlari? Hozirgi yoshlar ongi yaxshi. Bizga qaraganda, biz yoshligimizda bilmagan narsalarni hozirgi yoshlar juda yaxshi biladi. Faqat buni dangasaroq. Og'ir mehnatdan qochishadi. Ko'pchiliklar shogird olasizmi? Olaman, ishlaysanmi? Xo'p, ishla. Mana bunaqa kuvalda urasam, bolg'a urasam, ishlaysanmi? Yo'q, oyligingiz nechib berasiz deydi. Mehnatni, hali hunar o'rgangiz kelmayapti. Pul ishlashga qanaqasi harakati bor. Sizning ishingizda qanaqa nozik tomonlari bor? Buning uchun ancha mehnat qilish kerak. Bitta bolg'a urish uchun ham har xil urish bor-da uni. To'g'ri urishsiz bunaqa bo'ladi, qiyshiroq urishsiz cho'ziladi. Bukmoqchi bo'lsangiz boshqacha urish kerak. Keyin qizdirayotganda ham o'shanga qarab qizdirish kerak. Ko'proq qizdirib qo'ysangiz yana bo'lmaydi, kamroq qizdirsangiz yana bo'lmaydi. Normasini bilish kerak. Urishing uchun ko'z pishish kerak. To'g'rimi? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Rahmat. Siz narsa sotib olgani keldingizmi yoki bir ishlaysizmi shu yerda? Narsa sotib olgani keldim. Kasbingiz bo'yicha kim? Pensionerman. Amakilarimizning kayfiyatlari nima ko'taradi? Tinchlik, salomatlik. Nima endi xarid qilmoqchisiz? Qayerga? Ko'ramiz, mana pishoq, arra va bu yog'i bahor kelyapti. Harakat boshlandi sekin. O'zi yoshlikda qaysi kasb egasi bo'lgandingiz? Yoshlikda mexanik bo'lganman. Malikada ishlaganman. Sizga qanaqa qo'shiqlar yoqadi? Yoshlarniki deb. Sanga yoshmisan-ku. O'rmonlarga qonar oqshom go'zaldir olam. Menda yo'q qorong, qatmas birdan. Yo'qsan jonim, yo'qsan dildor, so'zlar bahor. Ko'zim intizor, na bir xat bor o'rtamizda. Bu qo'shiqni kim aytgan? Farruh Jokirov. Sizga qanaqa qo'shiqlar yoqadi? Bitta yoshligingizni eslasak, agar o'sha 1 sinfda bizning maktab davrida, masalan, sizlardan bo'lgan hammada bo'ladi, katta bo'lsam qaysi kasb egasi bo'laman degandingiz? Voyni bo'lmoqchi edim. Hozir nima deb o'ylaysizlar? Insonlarga nima yetishmayapti? Nimaga ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Sabrli bo'lish kerak ko'proq. Xormay! Nima yasayapmiz? Xalq xizmatidamiz, xo'p. Aha, kayfiyatlar qanaqa? Yaxshi, yaxshimi? Nechida boshladik ishni? 9da deylik. Bugun xudo xolasa nechta mashina qiladan yasashimiz kerak, moridan chiqaradigan bu. A, xolosmi? Siz 4ta 3tani hozir o'zida yasab qo'ydingiz, kechgacha demoqchi edim. Ha, boshqa ishlar ham bor. Necha yildan beri mana shu kasb bilan shug'ullanasiz? Xudo xolasa 8-inchi yil qolsa kerak, Alloh xolam. Oldindan mehr tushganmi?
Ha, endi ota kasbda. Menimcha bu mahallada umuman eskitan bo'lgan-ku bu joy, to'g'rimi? Eskitan o'sha ko'pchilik ota kasb oladi. Doda kasb bo'lsa, odadan adamga, adamdan bizaga o'tgandi. Ishingiz menimcha oson emas, bunday olib qarasa, chunki temir bilan baribir bunaqa narsalar bilan ish qilish uchun erkak kishida kuch-quvvat kerak bo'ladigan kasbda. Shunaqa, albatta. Farzandlaringiz ham shu kasbga egas bo'lishadimi? Yo'q, endi ular o'ziga qarashadi. Nimani xohlasa shu. Sizga ham tanlash huquqi berilganini siz o'zingiz xohlagan. Albatta, bu yerda hech kim birovni majburlagan joyi yo'q. Hamma o'zidan kelib chiqib ish qiladi. Mana shu ishdan topadigan mablag'ingizga rozi bo'lasizmi? Alhamdulillah. Nima deb o'ylaysiz, insonlarga nima yetishmasin, doimo mana Xudoga shukr deb tabassum qilib yashashlari uchun? Menimcha noshukurlik, chunki men o'zim yaqinda mazam bo'lib yotib qoldim. Yotganimda masalan, tinchlikdan boshqa, sog'likdan boshqa hech narsa ko'zimga ko'rinmaydi. Tuzalib ketganimizdan keyin unutib qo'yamiz-da. Keyin unimkan, bunimkan deymiz. O'sha kasal paytingizni eslasangiz, ming shukr qilasiz. Shu oddiy narsalarni unutib qo'yamiz, oddiy xursand bo'lish kerak bo'lgan narsalarni. Xabarlaringiz qanaqa? Zo'r xudo. Yanada kayfiyatingizni ko'tarish uchun nima qilish kerak? Klient ko'payish kerak. Siz ham temirchi. Temirchi, hunarmand. Necha yildan beri shug'ullanasiz? 12 yil bo'ladi. Siz ishingizda masalan qiyinchiliklar bormi ishingizda? Masalan, nozik tomonlari. Yo, nozik tomonlari bor, lekin harakat qilsa hammasi bo'ladi. Yoshlikda masalan, birinchi sinfda biz yozardik-da, katta bo'lsam ham. Yo'q, men yozmaganman. Men doktor bo'laman deganman. Doktor bo'laman deganman, doktor bo'lmaganman. Nimaki shu hunarmandchilik bo'lganman. Temirdan hamma narsa, mana mashinaqa narsalar yasaladi mana. Manga, bu o'zimiz yasaganmiz mana misol. Mana qoy Temirchilar har bitta temirchining o'zining qanaqadir farqi bormi? Yasashda nimaga masalan? Nimaga men temirchilarni soni ko'p, hunarmandchilik bir xili beshichi, bir xili tunkachi, bir xili temirchi, bir xili mangalchi. Uni turi ko'p, juda ham ko'p. Lekin harakat qilsa hammasini qisib bo'ladi. Siz asosan nimachi? Temirchi. Odamda o'zi temir yasashda masalan qanaqadir san'at tomonidan ham o'ziga bilimlari bo'lish kerakmi? Bo'lish kerak. U qiziqmasangiz uni narsani qila olmaysiz. Bitta qaychi usha olmaysiz qiziqmasangiz. Ambir usha olmaysiz. Oddiy misol bersangiz, misol ambirimni simni boylab bersangiz, boylab bera olmaydi. Xormi? Kirsak bo'ladimi? Xormilar. Charchamayapsizlarmi? Biz endi bugun mehmonga keldik. Mana shunaqa qiyin-qiyin ish qiladigan bolalarni oldiga kelib, bilaylik nimalar bilan sizlar hamma yoqda taqir-tuqur bo'yapti deb. Bu qanaqa uskuna? Bu valsovka deyiladi. Hozir agar ish qilayotgan bo'lsangiz, mana shu ishni ko'rsatib bera olasizmi? Qanaqa bo'lishini? O'zi nima yasaymiz? Ugulni yasaymiz, mana bu. Burchak yasaymiz. Biz hozir mana shunaqa yasaymiz. Siz necha yildan beri mana shunaqa ajoyib bir kasb bilan shug'ullanasiz? Xudo xolisi bu yil 12-chi yil. Necha yoshdasiz? 26 yoshdaman. Juda yosh boshlagan ekansiz. 5-yildan beri shu yerda. Shunga hayron bo'ldim-da. Bular agar 10 yildan ortiq shu yerda bo'lsalar, demakki qon-qonga singib ketibdi o'zi. Shogirdlar ko'pmi? Bor, Xudoga shukr. Shogird olayotganingizda nimalarga ko'proq e'tibor berasiz? Keladi, shogird olib ko'ramiz, ishlatib ko'ramiz. O'zi ishi og'ir, yengilligiga qarab qochadigan, qochib ketadi, ishlaydigan ishlaydi. 5 yildan beri mana shu kasbdasiz. Yana 5 yil bo'ldi-yu. Baxtli kuningizni eslang, hayotingizdagi quvonchli voqea menimcha ko'p bo'lgan. Ikkita nevaram kelib, o'da deganda. Bir pasta nimalar kesvordingiz? Tayyorlayapmiz. Tayyorlab bo'ldik-ku. Bu o'zi uskunaning nomi nima? Buni ismi Chiro deyiladi. Dumaloq beradi bu. Voy, bitta mana ham qiling. Men uni ko'tarasiz. Qo'ydim. Bo'ldi, boshingiz. Qo'ydim. Ketdik. Nechta tirsak yasaymiz bir kunda? 100ta nima yasaydi? Bittasini qanchadan sotsak bo'ladi? 10 ming, 12 ming so'm. Ishlayotganingizda mana men sizga ilhom berib turaman, ilhomjon. Bo'ldi. Husning guli to bo'ldi jahon mulkida paydo, ey shoh parizod. La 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 la. Soldi ana ishqi boshma kulfat savdo. Qilg'il ana imdod. 10 ming turadigan narsaga shuncha mehnat ketar ekan, qarang. Aziz do'stlar, menimcha 5 daqiqaga ham qolmadilar, juda ham tez. Bir pasta mana shunaqa tirsaklarni yasab berdilar. Xormang. Xormang. Salomat. Hozir nima qilyapsiz? Bu qayerniki? O'choqni ustiga qo'yiladi, o'choq. Siz o'zingiz necha yildan beri shu shug'ullanasiz? Kasbingizda. Zaniki ota kasb-ku. 40 yildan beri shuning ichidaman. Agar men sizni oldingizga kelsam-da, amakijon, mana shogirdlikka oling desam, agar olasizmi meni? Olamiz endi. Ozgina ish ana qilgandan keyin bilinadi o'zi. Ha, odamda layoqati bormi, layoqati yo'q. Masalan, nimasiga e'tibor berish kerak? Qanaqa nozik tomonlari bor sizning ishingizda? Qanaqa qiyinchiliklari bor-da? Qiyinchilik hamma ishda bor. Bu qo'lni kesadigan narsa o'zi. Sal ixtiyot bo'lmasa agar, kesadi. Nima deb o'ylaysiz, hozir insonlarga nima yetishmayapti? Nimaga ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Xabari yo'q, yetishmayapti odamlarga. Hozirgi shogirdlar
bilan masalan siz bo'lgan davrdagi shogirdlarning farqi bormi? 100% farqi bor. Hozirlar shunda ishlamasdan pul topish holingiz. Kasbingizda masalan keldingiz, do'koningizni ochdingiz, ishingizni boshladingiz. İş davomida kayfiyatingiz nima ko'taradi? Yaxshigina degisi ko'taradi. Asab buzadigani kerak bo'lsa buzadi. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Har doim mana shunaqa tabassumingizda yuring va odamlarning kayfiyatini ko'tarib yuring. Xo'p. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nechidan chiqdingiz ishga? Biz ertalab 7dan ish boshlaymiz. Shu menimcha temirdan nima yasalsa hammasi sizda bor ekan. Ha, xudoga shukr. Qo'ldan kelgancha mana shu elimizga xizmatdamiz. Hozir ko'proq nimalar ketyapti? Bizda hozir bayram oldi, qo'rilik ketdi-da. O'zingiz yasaysizmi yoki? Ha, ha. Yuring, o'sha san'at asarlaringizni ko'ringlar endi birgalik. Barbekyu qiladigan-a bular. Bunda mana addenni qopqoqli. Mana setkasini olib addenni shashlik qilinadi. Bunday qilib qo'ysa bo'ladi. Uni qo'yib, uni kichkina shashlik ham qilinadi. Mana buni olinsa, katta kavkazki shashliklar qilinadi. Buni qo'yasiz, barbekyu qilasiz. Bo'rili ichida muncha ko'p narsalarni yasash. Men o'rganib ketganman bu narsani. Bu nimadan? Shunchalik mashkasga tushgan mehnat. Odammi? Yo'q, odam yoshlikdan mehnat o'tsa, nima kasb bo'lsa, o'shani egallik. Qunt bilan ishlayapsizmi? O'sha narsani qilaman. Mən məşini alıb gitəmən deyisimi, şu nəsən qiliş gedir. Hərəkət qısız, bu qitədir. Demək ki, siz nə fəqat bu iş, bu kəsb egəsiz, başqa xunarlarınızdan bar demək ki. Zargarlayam qilganmiz, aliyatchilayam qilganmiz yoshlikdan. Mana shunaqa chiroyli qoralarni necha yilda hozir yasash o'rgandingiz shunda? Yarim yilda bu narsa. Mana bundan ham chiroylilarni chiqasiganmiz. Baxtli kuningiz eslang, hayotingizda bo'lgan quvonchli voqea. Mana yaqinda farzandli bo'ldim. 1-yanvari, 1-chislasida. Yangi yil sizga yangi farzandlar bilan bayram bilan kelibdi-da. Qanaqa qo'shiqlarni tinglab, maza qilib ishlagingiz keladi ba'zida. Ulug'bek Rahmatullayev, Ozodbek Nazarbek. Jida gulim, jida gulim. Jilvalarim ayda gülüm Onam bağrım soğandım ben Onam dey bir külde gülüm Hormeyler!